Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Xonanda Otabek Muhammad Zohid to'ylarda yarim yalang'och kiyinib raqsga tushayotgan raqqosalarni qattiq tanqid qildi. Xonanda bu masalaga jurnalist Feruz Muhammadga bergan intervyusi davomida to'xtalib o'tdi. Xonandaning so'zlariga ko'ra, Farg'ona vodiysidagi ikkita to'yda u ayniqsa ko'p asabiylashgan. Raqqosa qizlar sabab to'yda xizmat qilishdan ham bosh tortgan. Farg'onada ikkita to'yda juda qattiq asabim buzildi. Farg'onada aka-uka to'yga borsak, kuttirmay darrov navbat berishadi. Bir to'yda 5-10 daqiqa choy ichib o'tirgim keldi. Shu joyda bir raqs guruhiga navbat berishdi. Haligilar arabcha yarim yalang'och kiyimlarni kiyib, lazgi raqsiga tushib ketdi. Raqs tugashi bilan hech kim e'lon qilishini ham kutmay, mikrofonni shartta oldim-da, kim chaqirdi bularni? Qani bu guruhning rahbari dedim. Guruh rahbari yoshgina bir qiz ekan. O'tirganlarga qarab, sizlarga ham hayronman. Kim sizlarni o'zbek deydi? Hozir shu yarim yalang'ochlarga qarsak chaldilaringa, bularni nimasiga qarsak chaldingiz? Yarim yalang'och kiyimda lazgiga raqs tushishga kim ruxsat bergan deya gapiradigan gapimni gapirib, bunaqa to'yda qo'shiq aytmayman deb chiqib ketdim. Yana bir to'yda xuddi shuning davomi bo'ldi. Ko'plab ayollar, hoji onalar o'tirgan to'yda qo'shiq aytayotsam, yarim yalang'och to'rt qiz tezroq tugating. Biz raqsga tushishimiz kerak degan ma'noda oldimga turib oldi. O'tir dedim haligilarga. Kayfiyatim tushib ketib, bularni kim chaqirgan? Men erkak bo'lib bularga qarashga uyalyapman. Kimga kerak shunaqa narsalar? Bu hayosizlik o'zbekchiligimizga yarashadimi deya o'sha davradan ham chiqib ketdim, deydi Otabek Muhammad Zohid. Xonandaning ta'kidlashicha, u raqsni o'zini saqlab yurgan taniqli raqqosalarni hurmat qiladi, lekin to'ylardagi yarim yalang'och chiqishlardan norozi. Bo'layotgan ishlarni kimdir baribir gapirish kerak-da. Bularga barchamiz ko'z yumib ketaversak, ahvol qachon yaxshilanadi? Shahardagi to'ylarga raqqosa qizlar chaqirilmoqda. Ular arabcha kiyimlarda, qo'pol qilib aytganda, yarim yalang'och, ochiq kiyimlarda raqsga tushmoqda. To'ydagi ayollar, erkaklar esa befarq. Ularga qarsak chalib, bu holni oddiy qabul qilyapti. Taniqli raqqosa qizlarimizni yaxshi bilaman. O'tirib gaplashsangiz, ularning fikrlari nihoyatda go'zal. O'zini saqlab, nari borsa konsertlarda, kliplarda raqs tushib, shu bilan kifoyalanib yuribdi. O'sha raqqosalarni hurmat qilamiz. Qiz bola misoli gul, nihol bo'lsa, o'zlarini qadriga yetmaydigan joylarga borib, raqsga tushish nima uchun kerak? Mayli, raqsga tushganda ham o'zbekcha raqslarga yopiq kiyimlar bilan tushsa bo'lmaydimi? Deydi Otabek Muhammad Zohid.